Assalomu alaykum. Bugungi sotuvimizda Chery 7 Pro Premium full pozitsiyada. Mashinamiz идеальный holatda, краска si top-toza, bir qo'l haydalgan, aybi расход yo'q. Juda ham yumshoq, экономичный, oilaviy mashina. Xohlagan ustangizni chaqirtirib, tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Yiliga keladigan bo'lsa, 2024 ga 23, bor yo'q 16 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Salon holatiga keladigan bo'lsak, матовый holatda turibdi. Mashinamizda panorama tom hamda электронный табло, monitor, 360 gradusli kamera hamda заводской старт стоп, кожаный salon hamda итальянский перфорация, эко кожа сиденья lar, сиденье oldi orqasi edi. Mashinamizda rol qiziydi. Сиденья lar электропакет, бесключевой доступ hamda orqa o'rindiqlarni ko'ringlar, juda ham keng, масли holatda turibdi, panorama tom. Okalar, yana bitta rostakam bosib yuboradigan joyda o'zingiz olmasangiz ham biror bir yaqiningizga jo'natib qo'ying. Bu video inshaalloh manfaatli bo'ladi. Mashinamiz narxi keladigan bo'lsa, 22 400 dollar, barakasiga ozmoz o'tib beramiz. Kimnidir qiziqtirsa, pastda nomer qoldiramiz. Avtoliderda juda ham keng assortimentda krossoverlarimiz mavjud. Hammasi garantiyali, hamyonbop narxlarda. Avtolider doimo aloqada.